Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda Ukrainaning qarshi hujumi boshlandi. Rossiya prezidenti Putin: AQSh Markaziy Osiyo bilan IShIDga qarshi kurashadi. Bunda O'zbekistonning roli nimadan iborat? Andijonda opasiga tajovuz qilgani uchun uka o'z otasini o'ldirib qo'ydi. Qashqadaryoda hokimlik xodimi qo'shnisinikiga bostirib kirib, pichoq o'qtaldi. Qozog'istonda anomal issiqlik tufayli yomg'ir chaqirish marosimi bo'lib o'tdi. Vladimir Zelenskiy: Rossiya kuchlari odamlarni suv toshqinidan qutqarmayapti. O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Italiya bosh vaziri. Endi esa batafsil. Yoz, jazirama, dim, quruq havo. Harorat keskin ko'tarilib bormoqda. Devorga o'rnatiladigan konditsionerning narxi esa 3 million so'mdan ortiq. Nima qilish mumkin? Muammoingizni hal qilamiz. Sizga ixcham va ko'chma uchtasi bittada Oasis havo sovutgichini taqdim etamiz. Oasis 3 ta havo yuborish tezligiga ega. Tanlang, yengil shabadadan kuchli havo oqimigacha. E'tibor bering, qanday yaxshi sovuq shamol uryapti. Oasis havo sovutgichiga 20% chegirma bilan buyurtma bering. Mahsulot soni juda cheklangan. Tugab qolmagunicha buyurtma qilishga shoshiling. Ukrainaning qarshi hujumi boshlandi. Rossiya prezidenti Putin: Ukraina qurolli kuchlarining hujumi boshlandi. Buni strategik zaxiralardan foydalanish dalolat beradi. Ukraina qo'shinlari rus askarlarining jasorati, qo'shinlarning to'g'ri tashkil etilishi tufayli hech qanday sektorda o'z maqsadlariga erisha olmadilar. Putin: O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Italiya bosh vaziri. Prezident Shavkat Mirziyoyev Italiya Vazirlar Kengashi raisi Giorgia Meloni bilan uchrashuv o'tkazmoqda. Italiya hukumati rahbari: Mamlakatimiz yetakchisi Italiya O'zbekistonda bugungi kunda amalga oshirilayotgan islohotlarni qo'llab-quvvatlashini aytdi. Biz O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarni qo'llab-quvvatlaymiz, deya ta'kidladi bosh vazir. O'zbekistonga anomal issiq kirib kelmoqda. Joriy yilning 25-29 iyun kunlari O'zbekiston hududiga Turkmaniston orqali Eron hududlaridan issiq havo kirib kelishi sababli maksimal havo harorati 40-42 darajagacha shimolda, janubda va cho'l hududlarda 43-45 darajagacha ko'tariladi. Eslatib o'tamiz, meteorolog kuzatuvlarining barcha yillari davomida eng issiq iyun oyida havo harorati ko'pchilik viloyatlarda ba'zi joylarda 44-46, ba'zi joylarda 44-46, Qizilqum cho'lida 47 darajagacha, respublikaning eng janubida 48-49 darajagacha ko'tarilgan. Ma'lumot uchun, O'zbekistonda 25 iyundan 3 avgustgacha bo'lgan 40 kunlik davr xalq an'analariga ko'ra chilla yoki saraton deb ataladi. Bu fors tilida 40 kun degan ma'noni anglatadi. Qozog'istonda anomal issiqlik tufayli yomg'ir chaqirish marosimi bo'lib o'tdi. Ma'lum qilinishicha, bir haftadan beri havo harorati 36 darajani ko'rsatmoqda. Bu me'yordan 11 daraja yuqori ko'rsatkichdir. Qashqadaryoda hokimlik xodimi qo'shnisinikiga bostirib kirib, pichoq o'qtaldi. Ijtimoiy tarmoqlarda hokimlik xodimi qo'shnisining uyiga pichoq bilan bostirib kirib, u bilan janjallashgani aks etgan videolar tarqalib, ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Ushbu holat bo'yicha Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi ma'lumot berdi. Joriy yilning 18-aprel kuni soat 16:40 Shahrisabz shahri Sarosiyo mahallasida yashovchi S.A. o'g'li S.U. bilan qo'shnisi Sh.F.ning uyiga borib, jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasdan mensimasdan bir-birini haqoratlab o'zaro janjallashgan. Mazkur holat yuzasidan Shahrisabz shahar Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilib, to'plangan hujjatlar sudga yuborilgan. Sudning qaroriga asosan S.A.ga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 moddasi, 185 2 moddasi 2 qismi bilan 5 sutka, S.U.ga ushbu kodeksning 183 moddasi 52 moddasining 2 qismi, 612 moddasi 1 qismi bilan 10 sutkaga, SHFga 183 modda bilan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan. AQSh Markaziy Osiyo bilan IShIDga qarshi kurashadi. Bunda O'zbekistonning roli nimadan iborat? AQSh boshchiligidagi IShID terrorchilik guruhiga qarshi kurash koalitsiyasi Markaziy Osiyo respublikalari bilan hamkorlikni kengaytirishni rejalashtirmoqda. 8 iyun kuni Saudiya Arabistoni poytaxtida AQSh davlat kotibi Entoni Blinken ishtirokida koalitsiyaning vazirlar yig'ilishi bo'lib o'tdi. Bu haqda uchrashuv yakunlari bo'yicha qabul qilingan kommyunikega tayanib
Tass xabar berdi. Ariyotda bo'lib o'tgan yig'ilishda Tojikiston va O'zbekistonni kuzatuvchi sifatida ishtirok etishiga kelishib olingan. Vazirlar Ariyotda bo'lib o'tgan Tojikiston va O'zbekistonning kuzatuvchi sifatida ishtirok etishini olqishladi. Shuningdek, tomonlarning aksilterror salohiyatini kuchaytirish maqsadida koalitsiya a'zolarining Markaziy Osiyo bilan o'zaro hamkorligini oshirish zarurligini ta'kidladi, deyiladi hujjatda. Boshqa hech qanday tafsilotlar keltirilmagan. O'tgan hafta AQShning IŞİD'ga qarshi kurash bo'yicha maxsus vakili o'rinbosari Yan Makeri koalitsiya Markaziy Osiyodagi hamkorlari bilan ularga terrorchilarni aniqlash va to'xtatish hamda terroristik guruhni Afg'onistondan tarqalishining oldini olishda yordam berish uchun ishlayotganini aytgan edi. Unga ko'ra, mintaqa bilan hamkorlikni mustahkamlash yaqin yillarda koalitsiya uchun asosiy maqsadga aylanadi. Ma'lumot uchun, IŞİD'ga qarshi xalqaro koalitsiya 2014 yil 4-5 sentyabr kunlari Uelsda, Buyuk Britaniyada o'tkazilgan NATO sammitida AQSh tashabbusi bilan tuzilgan edi. Assotsiatsiyaga Afrika, Osiyo, Yevropa va Amerikaning ayrim mamlakatlari kiradi. Andijonda opasiga tajovuz qilgani uchun uka o'z otasini o'ldirib qo'ydi. Joriy yilning 7-iyun kuni soat 17:30 atrofida Farg'ona viloyati Oltariq tumani Tong massifidan oqib o'tuvchi X4 nomli kanalning kichik suv dambasidan shaxsi noma'lum murda qotillik alomatlari bilan topilgan. Bu haqda Qalampir o'zga Bosh prokuratura matbuot xizmati rahbari Hayot Shamsuddinov xabar berdi. Murdaning shaxsini aniqlash maqsadida Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasining ekspert kriminalist mutaxassislari ishtirokida uning barmoq izlari tekshirilganda murda Andijon viloyati Baliqchi tumanida doimiy ro'yxatda turuvchi 1968 yilda tug'ilgan IŞ ekanligi ma'lum bo'lgan. Tezkor tergov guruhi tomonidan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida ushbu jinoyat marhumning o'g'li 2002 yilda tug'ilgan AX tomonidan sodir etilganligi fosh etildi. Ta'kidlanishicha, marhum IŞ muntazam spirtli ichimliklar ichib, 1990 yilda tug'ilgan to'ng'ich farzandi HM'ga nisbatan doimiy ravishda shahvoniy tajovuzlar qilib kelgan. Bu haqda ayol Rossiyada ishlayotgan vaqtida u bilan birga bo'lgan ukasi AX'ga aytgan. Bundan g'azablangan AX hech kimga xabar bermasdan shu yilning 28 may kuni Rossiyadan Qozog'iston orqali O'zbekistonga qonuniy tartibda kirib kelgan. Shu kuni tunda yashash xonadoniga kelib, yotoqxonada bo'lgan otasi IŞ'ni qo'llarini bog'lab, pichoq bilan hujum qilgan hamda bo'yin sohasini kesib, qasddan o'ldirgan. Shundan so'ng AX sodir etgan jinoyatini yashirish maqsadida otasining murdasini avtomashinaga yuklab, Andijon viloyati Baliqchi tumani Yurtobod MFY hududidan oqib o'tgan Katta Andijon magistral kanaliga tashlab kelgan. Joriy yil 29 may kuni soat 7:00 atrofida yashash xonadonidan Qozog'iston orqali Rossiyaga qonuniy tartibda chiqib ketgan. Hozirda holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 97 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Vladimir Zelenskiy: Rossiya kuchlari odamlarni suv toshqinidan qutqarmayapti. Rossiyaning Xerson viloyatidagi okupatsion kuchlar Kaxovka GES portlashdan keyin suv bosgan aholi punktlarida mahalliy aholini qutqarishda ishtirok etmayapti, dedi Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy. Xerson viloyatining bosib olingan qismida butunlay halokatli vaziyat. Okupantlar bu dahshatli sharoitda odamlarni shunchaki tashlab ketishdi. Qutqarmasdan, suvsiz, to'g'ridan-to'g'ri suv bosgan jamoalar ularning tomlarida. Bu Rossiyaning yana bir jinoyati. Keyin u ham bundan ko'proq zarar keltiradi, dedi Zelenskiy. Avvalroq Rossiyaning Verska agentstva va Media Zona nashrlari Telegramdagi chatlar va ko'ngillilarning hikoyalariga tayanib, Rossiya kuchlari nazorati ostidagi Dnipro'ning chap qirg'og'ida yuzlab odamlar evakuatsiya qilinishini kutayotgani, biroq rasmiylar ba'zan hatto qayiqni suv toshqini zonasiga kiritmasdan qutqarish ishlariga xalaqit berayotgani to'g'risida xabar bergandi.